Assalomu alaykum, Uzoption kanalini obunachilari, hurmatli aziz do'stlar, obunachilar. Sizlar bilan yana mana shu videolarda ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, People Share proyekt haqida ikkita video qismdan iborat video chiqdi. Bu videoni ko'rganlar uje registratsiyadan o'tishda davom etmoqda. Harakatdan to'xtab qolgan ba'zi odamlar ham harakatni boshladi nazarimda. Do'stlar, mana bu yerda ikkinchi mana shu People Share proyektiga qarashli bo'lgan yana bitta proyekt chiqdi, yangi ikkinchi proyekt. Bunda ham xuddi shunday mana bu yerda Wallet People Share da birinchi videoda ko'rsatganimdek registratsiyadan o'tasizlar. Bu yerda ham xuddi ana shunday verifikatsiya, registratsiya bir xil. Tushunmaganlar birinchi videoni ko'rib, xuddi ana shu videoda qilingan ishdi. Mana bu Live on Screen saytida registratsiyadan o'tish ham bir xil bu yerda ham. Bu yerda ham ana shunday registratsiyadan o'tiladi, verifikatsiyadan o'tiladi, Swift shot kerak bu yerga ham. Bu yerga registratsiyadan o'tganingizda do'stlar 142 euro pul beryapti. Buni ham stakingga qo'yamiz biz. Mana bu yerda People Share da men 462 euro o'zimni oldingi proyektdan olgan pulim bilan qo'shib bu yerda 200 euro olgandim, shuni stakingga qo'ydim. Bu yerda 2,30 groshdan kuniga kelib tushadi, ya'ni 2 euro va undan ko'proq miqdorda pul kelib tushadi har kuni menga. Bu yerda ma'lum summa yig'ilgandan keyin buni albatta chiqarib sizlarga ko'rsataman. Xo'sh do'stlar, agar kimdan kim ishonmayotgan bo'lsa, to'lagandan keyin harakat qilaman deyotgan bo'lsa, pozno bo'lib qolishi mumkin. Sababi hozircha bu proyekt, mana bu va mana bu proyektlar hammasi bitta proyektga qarashli. Bular hozir tarqatyapti. Bepul, ya'ni People Coin, ya'ni tarqatyapti. Ya'niki mana bu yerda LOS tokenlari, bu yerda esa Grosh va People Coin bor. Mana shularni tarqatyapti. Agar siz kutadigan bo'lsangiz, men yechadigan paytimda, pul yechadigan paytimda kutadigan bo'lsangiz, albatta kech qolishingiz mumkin. Buni sizga tavsiya bermayman. Sababi bu yerda aksiya tugab qolishi mumkin, xohlagan payt tugashi mumkin. Tarqatma, ya'niki cheklangan bo'lishi ham mumkin. Tarqatma tugagandan keyin yoki olasiz registratsiya uchun yoki kam miqdorda olasiz, deylik 10 euro olishingiz mumkin. Esingizda bo'lsa, birinchi platform People Share saytida registratsiyadan o'tgan paytimda 100 euro berayotgan edi. Ya'niki registratsiya uchun 10 euro va shaxsimizni tasdiqlaganimiz uchun 100 euro berayotgan edi. Общий summada 110 euro berilish kerak edi va men registratsiyadan o'tgandan so'ng bu proyekt insonlar, odamlar oqimi ko'payib ketganligi sababli buni cheklab qo'ydi va meni partnyorlarim hammasi registratsiyadan o'tganlar, adashmasam 10 eurodan oldi. Xo'sh, shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, bu Wallet People Share da va mana bu ikkinchi saytda ham registratsiyadan o'tinglar. Bu yerga ham olinglar pulni, mana bu yerga ham olib stakingga qo'yib qo'yinglar. Hozir men mana shu summani men stakingga qo'yaman. Do'stlar. Xo'sh. Xo'sh, bu yerda ham ya'ni sotib olish mumkin, buy bo'limidan sotib olish mumkin. Mana ko'ryapsiz do'stlar, lost. Mana bu yerda mana 30 sotib olishimiz mumkin biz. Mana shuni sotib olganimizdan so'ng xo'sh, bu yerda stakingga, ya'ni qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Stakingga qo'yib, demak, mana bu yerda groshdan foyda olamiz inshaalloh bu yerda ham. Do'stlar, sizlar mana bu yerda tezda verifikatsiyadan o'tsanglar, Swift shotni ochib kelsanglar, nur ustiga a'lo nur bo'lardi, sababiki baribir o'zlaringga foyda bo'ladi. Menga unchalik foyda yo'q bu yerda. O'zingizlarga foyda bo'ladi, sabab menga mana bu yerga referraldan kelgan groshni men to'g'ri ishlata olmayman, buni videoda tushuntirdim. Ya'ni bundan men mana bu summamga 66% quvvat beradi, xolos mana bu yerga to'plangan summaga. Xo'sh do'stlar, shuning uchun ikkala saytda ham registratsiyadan o'tinglar. Bu saytda ham aytib o'tdim, registratsiya bir xil, o'tish registratsiyadan yoki verifikatsiyadan bir xil hammasi. Sizlar bilan keyingi videolargacha xayrlashaman do'stlar. Sog'-omon bo'linglar, registratsiyadan o'tinglar va bu proyektlardan bez vложения ishlab olinglar. Bu salomat bo'linglar do'stlar, keyingi videolarda, proyektlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.